Assalamu alaykum akalar. Kimde kim mana Angus mol olib boqmoqchi bo'lsa, ehtiyot bo'lib baqishni tavsiya qilamiz. Albatta bu mavzu o'ta ehtiyotkorlik bo'lish kerak ekan. Sal narsaga ila qaramay qolsangiz, bitta ko'zi ko'r bo'lib oqib tushadi ekan. Buni albatta kimlardir buni boqayotgan insonlar bo'lsa, ularga men boqishga juda ehtiyot bo'lib boqishni tavsiya qilaman. Mana hozir molamizni ko'zini ko'rsataman. Albatta bu oq tushgan desizdan bir nima bo'ladi, bir ajoyib bir ko'z, haligi vampirga o'xshab qizarib nima bo'ladi mana. Sochimoniki chanimaroq bir ko'rish mumkin, kimdir bir ishlanmasa bo'lak bo'lsa. Hozir ko'rsatib qo'yamiz. Bu mollar juda zo'r baqiladi ekan, lekin bu ko'ziga ehtiyot bo'lish kerak ekan. Mana hani bu mollarda ko'zi qizarib, mana qarang, mana juda bir xunuk bo'lib ko'ringan. Mana bu ashamash qochayotgan molimizni ko'zi qizarib juda xunuk bo'lib ketgan. Ehtiyot bo'lmasanglar bu mol tezda ko'rib qoladigan mol ekan, o'ta nozik ekan. Bizni iqlimimizga mos kelmayapti bu mollar. Shunga baqishga ko'p odamga tavsiya bermayman. Agar baqadigan bo'lsa ham sharoitni zo'r qilib alohida qaraydigan joy bo'lsa, baqsa bo'laveradi ekan.